Assalomu alaykum hammaga. Bugun mana 28 payshanba, Tilla bozoridamiz. Har doimgidek mana narxlarimiz o'ta arzon bo'lib turibdi. Xorazmlar mana 8000 so'm qilib beramiz. Topga, оптом da mana. Сортовой larimiz 10 ming so'mdan mana. 11 ming, 12 ming sotilayotgan guruchlar. Mana Xorazm. Высший sortlari mana eng oliy navlaridan 8000 so'm. Oq zebralarimiz 15 ming so'm, cho'ng qoralarimiz bor mana 15 ming so'm. Mana shu ham o'ta mang'izi shirin guruch. Ancha muncha dedrani yo'lda qoldiradigan guruchlar. Kelaverasizlar, оптом narxlarda dedralarimiz bor mana. Mana shu lazerlarimiz bor mana. Dasta sara so'raganlarga dasta saralarimiz bor mana. 12 ming so'mdan. Dedralar mana 30 ming so'm, 25 ming so'm, 40 ming so'mdan. Bu kiloga sotiladigan narxlar. Qopga olsanglar yanada tushib beramiz. Albatta, hammasi halol, baraka kanalimizda. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Nomerlarimiz shu 713 50 50 xizmatdamiz.